Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Zohidulla sho bugungi videomiz sotiladigan dehqonchilik sigirimiz bor, bolasi mana xonajon ekan. Shuni narxini aytib o'tamiz. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boring. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga ham videoni podlisavishlar so'raymiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa, obuna bo'lib qo'ysalaringiz, sizlarga doim videolarimiz bo'lib turadi. Bugun hafta kuniga seshanba, sanamiz 15-mart 2022-yil. Manzilimiz Andijon viloyati, Andijon tumani, Xartum qishlog'i. Uzay yakında telefonlaşık ilerlesinler. Görüp durduğum video normalde normallerine o kadar uzak et bulurlar. Andijon tümana Xartum kuşlağı. Bu sigir bolası hınacan gibi. Bolası hınacan. Yolunda bolası üçüncüsü. Şu. Üçüncü bolası hınacan. Çıralık. Koyulgen de. İnanasını koyulgen bir hafta boldu diye yaptı. Angus Novoski. Angus Novoski. Ha. Ne kadar mı? Urukka koyulgen. Suni qo'yilgan shpritsda. Hangi surukka qo'yilibdi bu? Novos. Yonda bolasi 3-chi bolasi. Kuragini ko'rganmisiz? Ko'rilmagan-a? Ja qaramas lekin-a mana. Qaramasa, qaramasa 3-chi bolasi bo'lsa 8-ta bo'lsa kerak kuragi. Bu ham shu bro metrda qolib ketibdi. Bro 30 atrofida chiqadigan. Xo'p, metrlab olaylik. Hozir metrlab ko'ramiz. Yeb ichishdagi paketni yeb qo'yganmiz. 130 limon, 130 limon ekan mana. Metr akamiz o'zida bor ekan, ushlab ko'rdik. 130. Yeb ichishi sonomligi. Ayb yo'q ham oldi. Dehqonchilik ham o'zimona. Dehqonchilik limon, yeb ichishi sonomligi hamma yo'q joyda. Yuvoshligan yuvosh. Qo'qir erkak qo'qishmigina. Ayollar sog'uradi bemalol deydi. Sutini ichdi deb aytaman. Hozir beryapti. Hozir bolasini ochgani 6 litr suti bor. Yeb uch bo'pti. Yeyish mana ko'rib turibsiz, atalar bilan somon yeb, qonni chiqib yaxshi qo'yibdi janob. Bolasi ham lekin polvon ekan. Necha oylik bo'ldi? 2 yarim oylik bo'lgan. Bolasidan ochgani shu mana bolasi ham yaxshi yemayapti ekan. 6 litr sut sog'layapti deydilar. Mana ko'rinishi yaxshilab. Yana bolani ayb yo'q-a? Hech qanaqa ayb yo'q. Yeb ichishi sonomligi hamma yo'q joyda. Yuvoshligini aytildi. 6 litr suti bor, bo'yi 1.3 santr, mesni o'zimizni sigirlardan. Uzunligi ham uzun, kattaligi ham yaxshi joyda. Puli nechta pul ekan buni? 16 million kam bor-a? 16 million bo'lib aytildi. 16 million kam bor, telefon qilaverasizlar. Yeb ichishi sonomligi hamma yo'q joyda, mesni o'zimizni sigirlardan. 16 million kam bor. Telefon qilsam ham olasiz, kelishtirib beradilar, kam ko'rsangiz ana bo'ladi, xolasi telefon orqali. Xolasi mana chiroyli shvedga o'xshagan rangda. Xonajin. Bo'yi bolasi ekan, shu 90 dan oshiq chiqib qoladigan o'xshayapti. Katta bo'lib qoldi ancha. Telefon o'ladi qo'yinki. Bu yerda ozgina qorong'i ekan. Mana ko'rinishini ko'rdingizlar. Endi ozgina erkak kishi tanlashi mumkin. Yo'q, ayol kishi ko'proq qaraydi ekan. Molga sog'ishi ham. Ancha bizni shu narxni ham. Qonni lekin zo'r chiqar ekan janoblar. Qon zo'r tuyadi. Yeb ichi zo'r ekan. Orqalardan ham kelgan ekan. Nech ekan? Nomer 99li 910 42 17 ga aloqa qilsangizlar shu video nomiga ham shu nomerda qo'yib qo'yamiz. 99li 910 42 17 Telegram bor, Telegram bor. Shu nomerda aloqa qilasizlar. Uzay qani yozaverasizlar. Mana telefon qilib gaplashinglar dehqonchilik mol. Olingan oldiroq olingan, ancha bo'lgan olinganiga. Andijon tumani Xartum qishlog'ida. Shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa obuna bo'lib qo'yasizlar, sizlarga doim videolarimiz bo'lib turadi. Sizlarga yoqadigan mollar uchrab qolsa, yurib olasizlar olishga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysalaring, sizlarga chiqarib borgan videolarimiz tezroq boradi. Birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Yaxshi mollar chiqib qolsa ulgurib qolasizlar mana shunga o'xshagan dehqonchilik katta mollar chiqib qolsa. Sog' bo'linglar, sanoat bo'linglar, bizni qo'llab-quvvatlab turgan mana sizlarga tomoshabinlarga rahmat deb qolamiz.